TikTok nima? Shu kungacha sarflangan vaqtim, ko'z nurim va uyqumdan kelib chiqib aytamanki, TikTokni ham foydali joyi bor deganlar eshiting. Allohga qasamki, u dunyoyim uchun ham, bu dunyoyim uchun ham zarra miqdoricha foyda ko'rmadim. Men bugundan boshlab TikTokka boykot qildim. Sizni ham shunga taklif qilaman. Va siz ham o'zingiz uchun yaqin deb bilgan insonlaringizni ham shu ishga chorlang. Zero umrimiz juda qisqa va bu hayot bizga bir marta beriladi. Va shu qisqa yana umrimizda vaqtimizni bo'lmag'ur narsalarga sarflash o'rniga zarra miqdorida bo'lsa ham savob ish qilishga urinaylik. Bilingki, eng qimmat boylik bu umrdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.